Muhtaram qizlijonlar, qaraylar. Qizlijonlarim, hozir shunaqa hayajonlanyapman. Nakonetsa serevnik. Hozir biz sinfdoshlarimiz bilan restoranga keldik. Rosa kutdi o'zi. Har ofitsiant o'tganda bizanikimi? Assalomu alaykum, hurmatli qizlijonlar. Qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Salolaringizlar yaxshimi? Anchadan beri men videorolik qo'ya olmadim, chunki uy ishlari bilan juda ham band bo'ldim. Bugungi video vlogda men sizlarga bir hafta ichida olingan videolarimni ko'rsatmoqchiman. Nimalar olganimni, hayotimda nimalar bo'lganini va agar kundan kunga boshqa narsalarga sakrab ketsa, bilinglarki, shu bu videorolik bir haftani ichida olingan. Sizlar bilan ozgina gaplashgim kelgan edi. Bilasizlar, keyingi oy may 25 yoshga to'laman inshaalloh. Alhamdulillah deyman. Va juda ham ko'p narsani o'ylashni boshladim. Ya'ni hayotimni agar bizada 4 ta bo'lak bo'lsa, hayotimni bir bo'lagini уже yashab bo'ldim. Albatta, yana qancha yashayman bu Allohga faqat ayyom. 25 yosh bu yaxshi muddat, ya'ni уже katta muddat va o'ylaydigan narsalarim nima qildim? Nimaga erishdim? Nima yaxshilik qildim oxiratim uchun va qayoqda qanaqa xato qildim? O'shunaqa narsalarni juda ham ko'p o'ylayman hozirgi paytda. Albatta, yaxshi bo'lishga harakat qilyapman. O'zgarishga harakat qilyapman. O'zim uchun qanaqadir qo'yib qo'ydim. Cel desa bo'ladimi? O'zim uchun cel qo'yib qo'yganman. Nima narsani yo'qotishim kerak? O'zimning xarakterimda yoki o'zimni kundalik hayotimga nimani qo'shishim kerak, nimani olib tashlashim kerak. O'shunaqa qilib, o'shunaqa narsalarni juda ham ko'p o'ylayapman va albatta birinchi alhamdulillah deyman shu yoshga yetganimga. Shu yoshda mani alhamdulillah deyman, oilam bor, xo'jayinim borlar, bolalarim bor. Ota-onam tirik. Onajonim, sinim bor, akalarim bor. 25 yoshimgacha juda ham ko'p narsalar bo'ldi. To'g'risini aytsam, mana hayotimda maslaga juda ham ko'p narsalarni hali gapirib bermaganman, bilmayman, mancha gapirmasam ham kerak, qanaqadir narsalarim. Nimani faqat aytkim kelyapti sizlarga? Men o'yladimki, odam ozgina kechirimliroq bo'lishi kerak. Yomon narsani o'ylash kerak emas va faqatgina yaxshi narsani o'ylab, yaxshi narsaga intilib borish kerak. Mani oldimda chiqadigan insonlarni agar menga kimdir yoqmasa, muomalasi yoqmasa, o'zi yoqmasa yoki shu gaplashayotganimizda qanaqadir bir yomon menga yoqmaydigan narsa bo'lsa, tinchgina, chiroyli qilib yig'ishtirib qo'ygan yaxshi. Uni gapirib, vyasnyat' qilgandan ko'rasi, ya'ni janjal qilgandan ko'rasi yaxshi emas deb o'yladim. Qanaqadir narsa, qanaqadir vaziyatlarni shunchaki qo'yib yuborish kerak ekan deb ham o'yladim. Ahamiyat berish kerak emas ekan, chunki shunaqa insonlar bor ekan. Mani hayotimda masalan bo'ldi, shunaqa insonlar piyavka, taksichni odamlar sizlarga yopishib olib, masalan menga 200 lamachilik qiladi, ya'ni menga chiroyli gapiradi, orqamdan juda ham xunu narsalarni gapirib, bir narsalarni o'ylab topib yuradigan insonlar ham bor ekan. Bo'ldi. U insonlar bilan ham aloqalarimni uzib tashladim va bundan juda ham xursandman, juda ham to'g'ri qildim deb bildim. Yaqin gaplashgan, aloqat bo'lgan odamlarimni juda ham sharmanda ham qildim, ya'ni juda ham qattiq gapirdim va haq rostni gapirganman. Shunisiga faqat alhamdulillah deyman. Unaqa nohaqlik qilganim yo'q. Lekin baribir ham o'yladimki, kelajakda unaqa insonlar, xo'jayinim menga har doim aytadilar, unaqa insonlar har doim bo'lgan, bor va bo'ladi va unaqa insonlarni tinchgina yo'q qilib yuborish kerak, ya'ni unaqalarga ahamiyat qilmasdan shunchaki hayotingdan yo'q qilib yuborgan deb o'rgatadilar va shu narsani endi mana hozir bu yoshga kirib ma'nosini yaxshi tushundim. Nimani ular nazarda tutganlarini. Va alhamdulillah shu narsalarni ham ko'p o'yladim va qaror qildimki, hech qachon men boshqa ahmoq odamga ahmoqligini isbotlab o'tirmayman. Shunchaki o'zim bilgan, o'zim to'g'ri deb o'ylagan narsani qilib ketaveraman va o'yladimki, biz inson o'ylashimiz kerak emas, ya'ni bilmayman. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Bu gap-so'z ham bo'lishi mumkin, bu predatorlik bo'lishi ham mumkin. Bu bir
ko'chada bitta odam nastroyeniyana bo'lishi mumkin. O'shunaqa bo'lgan vaziyatda ham har doim yaxshi narsani o'ylab, bu narsani xayolingizdan iloji boricha chiqarib yuborish kerak ekan va eng yaxshi narsa bu hobbi ekan. Bilasizlar, mana sizlar borsizlar, mana hobbiyimda bu video olish. Men juda ham orzu qilardim. Men buni o'tgan oldingi video roliklarimda ham aytganman. Men video rolikni boshlab mening hayotim umuman o'zgardi. Mani hayotim ichki dunyoyim demoqchiman. Men xolagan narsamni qilyapman. Oldimda turadigan tog'dek erim mani qo'llab-quvvatladilar xo'jayinim. Maylan qilib ko'r. Masalan, bu narsani o'ylasam, o'sha narsani yanada yaxshi, yanada mukammalroq qilishga yordam beradilar. Shu mashu hobbim bo'lgandan keyin va alhamdulillah xo'jayinim menga qo'llab-quvvatlaganlarini ko'rib, o'zimni atrofimdagi onam, singlim, etta qaynana oyijonim hammaligi meni ko'rib qo'llab-quvvatlashligi uchun va menga qanaqadir bu kuch bergan va undan keyin bora-bora mana 2 yil bo'ldi. Alhamdulillah sizlar paydo bo'ldingizlar. Sizlar borsizlar, mana muxlislarim bor. Albatta katta emas, lekin bitta inson bo'lsa ham mani yaxshi ko'rishi bu men uchun katta yutuq. Kichkina qizim ko'radi deyshadi, o'zim ko'raman deyshadi. Katta 60 yoshli onajonlar menga yozishadi. Menga bu juda ham katta yutuq de. Shunaqa umuman begona odammi men ko'ynini olib va ular meni yaxshi deb bilishi, ya'ni meni yaxshi ko'rib ko'rishi bu men uchun juda ham katta yutuq. Va alhamdulillah deyman. Shu narsaga erishganimga juda ham ko'p narsa bo'pti va umuman hayotimizda yaxshi narsa ko'proq bo'lar ekan yomon narsaga qaraganda, agar uni boshqa tomondan qarashni o'rgansak. Va shu 25 yoshimga kirib, ancha-muncha narsani ko'rdim. Ancha-muncha narsani tushundim. Ancha-muncha narsani ma'no gapini ma'nosiga yuragimga kelib, aqlimga keldi. Hech qachon ahmoq odamlar bilan olishib, o'zingizlarni haqqingizni haq bo'lganingizni isbotlash bu noto'g'riligini tushundim. Lekin yosh bo'lganda albatta bu qanaqadir tajriba edi va bu tajriba bilan juda ham ko'p narsani ham o'rgandim. Men bundan juda ham xursandman. Shu mening hayotimda qanaqadir insonlar bo'lganki va ular orqali tajriba olib, va qaysidir fikrga mana hozir endi fikrga keldim. Tushunib yetdim. Bir xilgilar bor, 30-40 yoshga, 50 yoshga kirib ham aqli kirmaydi. Afsuski. Shu men o'ylaymanki, eng yaxshi narsa bu o'zim ustimda ishlash, ya'ni sabrliroq bo'lish. Shukr qilish ko'proq Allohga bor narsamga bolalarimga ko'proq vaqt ajratish ko'plar aytadiki ko'plamas 7-4-5 ta SMS keldi menga siz o'zgarib qoldingiz. Men o'ylaymanki bunaqa odamlar ular o'zligi shunaqa bo'lishini o'ylashadi-da, shunaqa bo'lishini xohlashadi-da va keyin shunaqa deb qaror chiqarishsa kerak, chunki men quvvatga narsalarim bu hammasi sizlar uchun. Sizlar agar meni ko'rmaganingizda, meni podjerka qilmaganingizda, menga laykla, meni yaxshi ko'rib, kommentariy yozib, video roliklarimni ko'rmaganingizda, men balkim hozir shu blog obarmayotgan bo'lardim. Ya'ni nima keragi bor bir narsani qilishi, agar baribir meni hech kim ko'rsatgisi kelmasa. Va qanaqa qilib sizlar menga shunchalik podjerka qilasizlar? Shunchalik meni ichki dunyoyimni o'zgartirib, meni qanaqadir ilhomlantirasizlar-da? Men sizlarni mensimayman. Yo'q, albatta bu unaqa emas. Lekin sizlar tushuninglar. Men agar kommentariyaga javob yozmayotgan bo'lsam, meni ikkita farzandim bor, meni xo'jayinim bor, meni uydagi ishlarim bor, meni uyimda uborshitsilar yoki poverlar ishlamaydi. Bemalol vaqtim bo'lib, sizlar bilan gaplashib, faqatgina bloglarimni olib borsam, undan tashqari kiyim kechalarimni qilaman. U juda ham ko'p vaqt oladi baribir. O'qishim bor, o'qishim endi 8 soat meni vaqtimni oladi. Va o'sha vaqtlardan ortib sizlarga baribir video rolik qilaman. Nimaga? Chunki men sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Chunki men sizlar uchun qilgim kelyapti, chunki men bilaman, meni video rolikimni kutayotgan odamlar juda ham ko'p. Va agar kimda kimga men javob bermayotgan bo'lsam, iltimos mendan xafa bo'lmanglar. Meni o'zgarib qol deb o'ylamanglar. Bu narsani agar sizlar o'ylasanglar, keyinchalik sizlar o'zingizlar shu narsaga ishonib qolib va shunaqa deb qaror chiqarib olasizlar. Bu juda ham noto'g'ri deb bilaman. Yana o'zingizlar bilasizlar.
Albatta. İçimdagi niyam sizlar bilan bo'lishdim. Bo'lishganimdan qanaqadir ozgina yengilam tortdim. Alhamdulillah. İnşallah. Abdulloh. İnşallah biz sizlar bilan keyingi videorolikda ko'rishamiz. Hozir sizlarga qo'yib beradigan videorolikim sizlarga yoqadi degan umiddaman. Shu hozirni sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Mani ko'rayotganingiz uchun yana bir marta kattakon rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr. Alloh omonat bo'linglar. Hayır kızlar deb qo'ying. Hay kislar. Qizlar jonlar, hozir mana qo'shnim Hindistonli, Pokistonli pastga tushgan senga bitta narsa berishchiman dedi. Va pastga tushsa. Da mamma. Muhammad. Ha, Muhammadning onasi. Bizani qo'shnimiz qayerdan nima bizga olib keldi, hozir ko'rsataman. Vav, qo'shding Abdulloh. Mash ovqatni etgandim, rosa menga yoqadi. Qanaqa taylasa bo'lar ekan deb bilmayman, 2-3 oycha oldin gaplashgandik. Hozir o'sha ovqatni qilib, mana oldimga olib keldi. Qaraylar, qanaqa chiroyli. Hozir endi yeb ko'ramiz, mazasini etaman qanaqaligini. Hozir men qizlijonlar bu ovqatni yeb ko'raman. Issiq, menimcha hozir pishirib olib chiqib berdilar. Mashalloh. Bismillahir rahmanir rahim. Qizlar jonlar, hozir biz Kenayjonim bilan O'zbeklarning restoraniga keldik, somsa yegani. Bir uchrashganimizda ishlari yo'llari tushib qopti biz tomonga. O'shanga bratolasi himaralarimni chiroyli o'rab yurgan ekanlar. Sizlar bilan ko'rishyaptilar. Hozir mazza qilib somsa yeymiz, hali kelmadi. Kim reseptni ko'rsatib qo'ying. Shu domla shunaqa mazza qilib keldikmi? Yoqdimi? Alloh rozi bo'lsin. Juda komfortni, rosa yarashibdi o'zingizga ham. Qaysi mani istiyorsun? Da. Kengina ham. Bizga chiroyli yarashibdi. Bunisi aytgancha yig'ilmaydigani, lekin yig'iladigan ham qilamiz. Bittagina donasini yig'ilmaydigan qilib zakaz qilgandim. Kineyimga. Ko'rasiz. Da. No bardovis yig'iladigan. Uni yig'ib ko'rdingizmi o'zi? Yo'q, yo'q. Hali yig'ib ko'rmadingsan. Uni kiydim lekin. Shunaqa qilib kiyaman. So. Bizani somsamiz keladi. Mana bizani somsamiz ham keldi. Issiqqina bo'lib. Yoqtxonniki, meniki. Mamu suvisi ham rosa zo'r. Bizga yoqimli ishda ha. Qizlar jonlar, bugun bizda juma, bolalarni bog'chadan hozir olib ketyapman. Va shanba yakshanbida endi inshaalloh uyda bo'lamiz hammamiz birgalikda. Hozir esa bolalarni xursand qilib, ular yaxshi ko'rgan ovqatni olib berdim. Tushunganingizdek, bu sushi. Hozir uyga borishadi, ko'kras. Sirozi yuzligini yuvib, ovqatlanib, yana bir marta tushligini yuvishadi. Bizam mana kelib, mazza qilib kino ko'rib yotib. Da? Mazza qilamiz bugun. Nimalar qildingiz bog'chada? Anmarini eshitdingizmi? Anmarini aytganini qildi. Yaxshi, yaxshi bola bo'ldingiz-da. Oh, qizchalar, shunaqa sizlarni sog'indim. To'g'risini aytsam, oxirgi paytlar video ololmayapti edim, chunki o'zim ishlar. Va negadir kayfiyatim bo'lmadi. Endi bu shaxsiy sabablarga ko'ra hozirda mana nastroyenlarim ham bo'lmadi, lekin alhamdulillah hammasi yaxshi hozir. Shuna qilib video vloglarni yana olishni boshlayman inshaalloh. To'g'rimi Yusuf? Qizlar, biz uylarni perestanovka mana qilgandik. Ko'rib turganingizdek, shkafni bo'shatdik. Uyimiz keng bo'lib qoldi. Kecha generalni uborka qilgandim. Abdulloh bilan Yusuf dushanba kuni bular uyda, chunki bog'chaligi yopiq ekan. Xullas, mana oshxonalarni ham ko'p joylarini chiroyli qilib yig'ishtirgandim. Abdulloh bilan Yusuf bugun uyda adasi bilan qolishadi. Men o'qishga boraman, chunki mana o'qishim bor, bog'chaligi yopiq ekan. O'shanga hamma joylarni kecha ras generalni uborka qilgandim. Ular uyda, men esa o'qishga ketyapman. Mana mana bitta shkafni olib kirib qo'ydik. O'shanda mana bu katta bo'lib, keng bo'lib qoldi.
Şuna kılıp. Şimdi ben okuşka getip ama hosilege kimimi korsetemem. Kızla bu man kim genim. Keçe keçesinden bana hayalimde şu obrası geldi. Ve ertelep durganımda şunu kiyip koramandı bitkendim. Menge yoktu leken şuna kılıp obrazım. Sileke kanaka yoktu mu? Ben bu uzun bir şarfım. İsile de böyle tikilgen kıgandım ki. Cüdeyim kuleydi. Mantlarım açıp bu kalmaydı çünkü ülengen. Ve şapkamı kiyip aldım. Şuna hozir moda ko'p hujjatli qizlar shunaqa kiyadi. Men ham oldin 1 yil oldin kiygandim. Endi hozir endi kiyib olaman yana. Xullas, mashaqa kostyum va yubka. Hozir ismimizda biz reportaj qotdik. Men hammasini yozib bo'ldim. Aqligina qiz bo'lib, endi iPadda o'tiraman. Faqat 4% qoldi. Hozir iPadim o'chib qoladi. Keyin nima qilish bilmayman. Zaratga qo'yish esimdan chiqib ketdi ertalab. Kecha qoldi. Sindosh qarab turgan. Hozir biz sindoshlarimiz bilan restoranga keldik. Sindobar restoraniga bordik. Endi Itamaya sushi degan joy bor ekan. O'sha yerga hozir sushi yegani keldik. Hozir zakaz qildik. Kutamiz. Yo. Ere soppa. Yo. Patten. Patten. Sok. Bingo. Denize zıpelden mendil öğüt. Aha en. Aa ne düğüm. Şimdi yok. Her edrikir bir. Single. Yes. Şimdi aşımı kornura su açıp gitti. Bunu o kadar hali kemadı. Biz hani gidiyordu. Hepin de. Bu hani gidi. O dörer hafı zaten. İşte çırali. Maşallah. Foş mamosta da bil var. Foş bil. Wow. Rosa kutdi o'zi. Har ofitsiant o'tganda bizanikimi? Bizaniki. Wow. Yo, ne? Ne skaviata, va? Ne. Rosa me yeder. Biz ovqat yeb bo'ldik, alhamdulillah. Endi tezroq maktabga borishimiz kerak. Soat bizda hozir 40 minut o'tdi. 12 dan 40 minut soat ro'mda 1 da maktabda bo'lishimiz kerak. 20 minut vaqtimiz bor. Ulguramiz chunki juda ham yaqin. 2-ta stanovka metroda. Voy qizlar, jonlar, sizlarga ko'rsatgim kelyapti, kelyapti. Mamni o'zgartirganimni shunaqa menga yoqyapti. Uydamda kirib kelganimda ham shunaqa zo'r, oppo, keng bo'lib qolgan uyimiz va menga Mamuncha uborka qilganimga nima olib keldilar. Tara! Sushi! Xudo xolasa endi yana maza qilib sushiga. Sushi. I ikkita sosop. Men yaxshi ko'rgan fantani ta'mi bilan rosa ekzotik fantani juda yaxshi ko'raman. Bolalar yeb bo'lishibdi kelganda, uje bolalar yeb bo'lishgan ekan. Abdulla Yusuf, sizlar sushi yedinglarmi? A? Mazza qilib yeb oldinglarmi? Endi mazza qilib televizor ko'rib o'tiribsizlarmi? Qayerga bordinglar? Muzeyga bordinglarmi bugun? Bular muzeyga borishibdi. Adasi muzeyga olib boribdilar. Texnический muzeyga robotlar bor. Robotlarni ko'rdinglarmi aytgancha robotlarni? Zo'r ekanmi? Men boya kino yopdim. Qanaqa? Boya kino yopdim. A. Sintemiyada. A, yo'g'i. Panya. Jonlar, hozir meni o'qishim tugadi. Avtobus kutyapman. Avtobusim 2 minutda keladi, inshaalloh. Avtobusga o'tirib, сразу uyga borib, vok pishiraman. Inshaalloh vokka pishirishimni sizlarga ko'rsataman, chunki o'zim ham bitta yangi narsani oldim-da, o'shna qilib ko'rmoqchiman. Xudo xolasa, shirin chiqaradigan umiddaman. Ovqatni qilib bo'lib, uylarni yig'ishtirib bo'lib, bolalarni olib ketgani kutaman menimcha. Men ovqat pishirib bo'lishim bilan bormasam kerak, chunki vaqtim ancha bor. Soat endi 12 bo'ldi. Bolalarni olib kelaman, cho'miltiraman. Inshaalloh video vlog olishga harakat qilaman. Uydagi atmosfera juda ham ko'p sizlarga yoqadi. Iltimos, agar yoqsa like bosinglar, o'shanga qarab uydagi atmosferni vlogga ham olishga harakat qilaman ko'proq. Shunaqa qilib buguncha ilhomlashib, nastroyeniya ham juda yaxshi, alhamdulillah. O'shanga domashniy atmosferni video qilmoqchiman. Qanaqa ovqat tayyorlashimmi? Xullas, yig'ishtirib, uy-joylarni qarab, bolalarni bog'chadan olib ketishlarimni videoga olmoqchiman. Mana uyga ham kelyapman, qizlar, jonlar. Bugungi mening obrazim
Mana bunaqa edi. İçida men o'zim bazaviy ko'ynagimni kiygandim va ustidan bunaqa kostyum kiyib olgandim. Juda ham chiroyli, nejniy turdi. Sizga yoqdimi? Hozir uyga kirib kelamiz endi. Kalitim oli, mani kalitim bunaqa IKEA paketchasida. IKEA'dan olgandim. Bismillahirrahmanirrahim. Uyga kiramiz. Bismillah. Hazır endi tezdigini go'sht chiqarib qo'ygandim. Mana uje erib qolgan. Tezdigini ovqatni pishiraman. Kiyimlarimni yechib alishtirib olaman hozir. Ajonlar, men tayyor bo'ldim. O'zim uch kiyimimni kiyib oldim. Xullas, hozir men bok pishiribman. Go'shtini hozir to'rab yaxshilab pishiribman, uni yumshoqqina bo'lish uchun. Va mana bunaqa bok narsasini sotib oldim. Bu yerda uje tayyor bokka nima kerak bo'lsa, qanaqa mahsulotlar, nima grumsovkar bu zelenlami, ovishlar qanaqa kerak bo'lsa, bokka kerakli narsasini hammasini maydalab chiroyli qilib to'ralib qo'yilgan. Bu juda ham qulay. Hozir masalan, men agar alohida sotib oladigan bo'lsam, ortib qoladi, keyin yomon bo'lib qolishi mumkin, ortib qoladi, xullas noqulay bo'ladi. Bu esa shunday tayyor, bunaqa qimmat ham emas. Masalan, agar o'ylasangiz, qaytangi har birtasini alohida sotib olsangiz, qimmatroq tushadi. O'shaning uchun agar bir marta qiladigan bo'lsangiz, bu juda ham qulay emas, deb tavsiya qilaman. Zo'r narsa bu. Xullas, hozir go'shtini pishirganimdan keyin bularni sovuraman, hammasini yaxshilab aralashtiraman va teriyaki sous oldim. Teriyaki sousni ham keyin qo'shaman. Buni mancha teriyaki sousi xamirimizni bunaqa guruchli nudl qildim. Guruchli lapsha juda ham zo'r. Yeyishga juda ham приятный. Bolalarim ham rus yaxshi ko'radi, men ham yaxshi ko'raman, odamiz ham yaxshi ko'radi. Bunaqadan men takroz porsiya qilib 4 ta oldim, chunki hammamiz mashallah yaxshi yeymiz bundan. Shu mana lapshani hozir qaynataman. Mana men suv qo'yib qo'ydim, qaynayapti. Men kimdir просто issiq suvga chilab qo'yadi, men unaqa qilmayman, chunki bu men uchun yetmaydi, to'g'risini aytsam. O'shaning uchun men solaman, ozgina 2-3 minut qaynataman, yaxshilab pishgandan keyin suvini olib to'kib yuboraman. Suv ham qaynayib qoldi. Keyin teriyaki sousi solib aralashtirib yuboraman. Hali teriyaki sousi qo'shib qilmagandim, inshaalloh yaxshi chiqadi degan umiddaman. Ochib ko'rdim. Hidi lekin rosa ham zo'rga o'xshaydi, menga juda yoqdi. Bismillahirrahmanirrahim. Aralashtiramiz endi. Jonlar, hozir bizlar maydonimizda bunaqa kollaj qilinadi, biz zadaniya berganda, ya'ni sizlarning qiziqishlaringizni, sizlar uchun juda muhim bo'lgan narsalarni qilinglar degandi. O'shaning uchun men o'zimni qo'yishim kerak bo'lgan, obязательно bo'lish kerak bo'lgan. Xullas, xo'jayinimni qo'ydim, odamimizni, Abdulloh bilan Yusufni qo'ydim. Bular meni nima edim, kelajaklarim, bu dushi. Bu muhabbat hech qachon oldiga faqat yurgan deganda never give up deb yozib qo'ydim. Anton Pushkindan men inspiration olaman, vdahnovleniye olaman, o'shanga o'xshab yaxshi-yaxshi video vloglar, travel, putешествия vloglarni qilishni juda ham xohlayman inshaalloh. Va planetalarga juda qiziqaman. Просто menga qiziq. Agar dokumentalni film chiqib qolsa, maza qilib ko'rib o'tiraman deb, menga juda ham yoqadi. Va meni yaxshi ko'rgan hayvonim bu to'tim. To'timni ham qo'yib qo'ydim. Men bitta uchib ketdi, suv bo'lganiga inga tara umumlik deb yozib qo'ygandim. Hech narsa. Нет ничего невозможного. Tilida o'zbekchasiga shuna qilib, ну нет ничего невозможного, точно, там топаманым, qanaqa bo'ladi o'zbekchasiga yozib qo'yinglar kommentariyga.
Şuna qilib kollaj qildim. Bu esa mana bu kok ma'mulani tipi bu krestik emas, bu prosta zvezdochkali tipar yaltiravotgan zvezdalari qilmoqchi edim. Uncha o'xshamadi. Tipa bu osmon dedi. Osmon ili galaktika ma. Xullas shunaqa. Bu quyosh. Şuna qildim. Va boshqalar ham qiyotdi. Qizijonlar, men hozirgina o'qishdan qaytdim. Xudoga shukr, darsimiz tugadi. Juda ham yaxshi bo'ldi, lekin ko'p video olmadim. O'zim ham ko'p video olishga va pishib vaqtim bo'lmayapti, chunki men bilasizlar, Ispaniyaga ketyapman va o'shaning uchun yaxshilab o'qimoqchiman, ya'ni yo'q bo'lganimda kompensatsiya bo'lish uchun. O'shanga aytgancha qizlar, bizga yangi kir mashina keldi. Bizning eski kir mashinamiz buzilib qoldi. O'sha kuni yo'q Bobur akam sraza yangisini zakaz qilgandilar. Qora rangidan. Hozir endi buni chetro surib qo'ygan degandilar, men buni sura olmasam kerak. Oy, u juda og'ir. Menimcha shu yerda ham komfortni chiroyli turibdi. Keyin o'zlari kelib odamimizni olib kirib qo'yadilar. Men esa hozir uyga kiraman. Papkamni tashlashim kerak, chunki juda ham og'ir. iPad'im esa og'irdi. iPad'imni tashab, papkamni tashab, bolalarni bog'chadan olib kelgani ketaman. Bismillahir rahmonir rahim. Shunaqa qilib, kecha vlog olmoqchi edim, lekin vaqtim bo'lmadi qizlar, uzr. O'zim ham sizlarga domashni vlog olgim kelyapti, lekin hech ham vaqtim bo'lmayapti. Shu bolalarga qarab ovqat-poqatlarni qilib, sirasi ketvorman deb o'shanga endi hozir bolalarni olib kelgani ketaman. Inshaalloh bugun harakat qilaman va video vlog ola olaman degan umiddaman. Adamimiz bugun kech keladilar, soat 8:00larda keladilar. Nimaga? Chunki ular treningovkaga boradilar. Shuning uchun bugun uyga kech keladilar. Ishdan keyin sizlar treningovkaga o'tib ketadilar. Shunaqa gaplar qizlar. Qizijonlarim, hozir shunaqa hayajonlanyapman. Nakonetsa serebrenniy knopkamga zapros jo'natib yuboraman. Ish qilib inshaalloh menga yaqinda keladi. Hozir buni to'ldirish kerak ekan. Hozir men to'ldiryapman. Sizlar bilan amrasa bo'lishkim kelyapti. Sizlar shunaqa yaxshi ko'raman. Shunaqa xursandman. Inshaalloh hozir buni yuboraman. Qizijonlar, hozir men aqlligina qiz bo'lib, hamma joylarni yig'ishtirib, ovqat pishiryapman. Ovqatim inshaalloh hademiy pishib qoladi. Aytgancha betga ahamiyat qilmanglar, sinib ketdi mana bitta oynasi. Abdulloh otib yorgandi va chochilib ketdi. Xohlasa alishtirib qo'yamiz. Qasqonimda hozir drojjevoy manti, ya'ni ishkan xamirdan qildim. Hamma joylarni tozalab qo'ydim, bir maqtaning sizlarga. Qanaqa dangasa emasligimni ko'rsatib qo'yay. Hamma qat pishibdi, hamma joy toza. Maza qilib endi hozir serial ko'rib, kino ko'rmoqchiman. Pritvorisi moyei zhenoy degan kinoni ko'rmoqchiman. Soat bizda endi 3 bo'ldi. Bolalarni bog'chadan qalib 1,5 soatdan keyin olib ketaman. Maza qilib hozir spokoyni ovqatlanib olaman. Keyin bog'chaga boraman. Bolalarni olib ketgani. Taram! Qizlijonlar, qaranglar qanaqa zo'r chiqibdi. Kattagina bo'lib ishibdi. Xudoga shukr, undo pisayib qolmagan. Juda ham chiroyli bo'pti. Endi hozir yeb ko'ramiz. Hozir Bobur akam ishdan keldilar, vaqtli. Kir mashinani to'g'irlamoqchilar. Chiroyli ekan lekin. Men buni qora deb o'ylayman, qoramas ekan. Seri rang ekan-a? Xo'p, bo'pti, registratsiya qildingiz deylu. 5 yil, 6 yildan keyin ma'minga o'xshab buzilib qoldi deylu. Keyin nima bo'ladi? Chaqiramiz, kelib tuzalib ketadi. Tekinga tuzatadi. Buni hozir pulga tuzatadi. Buni hozir pulga tuzatadi o'shanga. Agar masalan 10 yillik ichida tuzalmaydigan darajada bo'lib qolsa nima bo'ladi? Masalan, o'sha servis chiqib ketdi. 10 yilgacha xudo biladi, endi olinadi yangi. Yo'q, 10 yillik ichida bular yangisini berishmaydi-a? Ayo, endi kelib tuzatib ketishadi, yangisini ber. Agar tuzatib bo'lmaydigan, buziladigan bo'lsa, yangisini ber. O'shani aytibmanda, agar o'sha mana shu 7-8 yilda umuman tuzalmaydigan bo'lib buzilib qolsa, yangisini berishadimi? Xuddi shuni yangisini. Mana qarang. Bizan valigini. Wi-Fi. Telefonmi? Na, umni domga podключаться qilinadi. Anta o'tiramanda men. Tiri tiqib qo'ygan bo'lamanda, xudo yoqamanda. Tak, 60 gradusda 160 centrifug qilasan, 1600 centrifug, короче, sekundiga kichik yoqvaraman bo'ldi. Uncha zo'r. Qachon endi tezroq ustanovit qilasiz? Bilmadim.
Bolin tez. Bilib ko'rish kerak. Antti qirla to'lib ketdi. Qirlarimiz ham antti zavalit qildi, ush boshimdan ham ush ko'tarilib ketdi. Bo'yimdan ham alam bo'lib ketdi. Men tez zo'r chiqdim. Da, zo'r chiqdim. Biz zo'r mantiq qildim. Hozir bolalar ham mazza qilib yishadi. Mana zo'r katta-katta gina bo'lib yishib chiqqan. O'zimga ham rosa yoqdi. Ko'pgina qilib yeb oldim. Qo'yib. Nechi kilo olyaptincha bu kir mashina? Bilmayman, 70 kilo olyapti. Yemida men aytmoqchimanki, nechi kilo yuysa bo'ladi? Ha. 9 kilo yuvadi, 6 kilo quritadi. Mana biz quritadiganini omi ishlatmaymiz, bizga uncha yoqmaydi, to'y menga quritgani yoqmaydi barabanda. Hidi bo'lib qoladi, o'shanga biz har doim yoyib quritamiz. Da. Bu osvежитель, biz har doim shu osvежительni ishlatamiz. O'zi to'g'risini sen berib turing, bitta ko'rsatish shu osvежитель. Rossa hidi zo'r, ayniqsa ko'plar aytadi, mana O'zbekistonga ketganlar, oyjongil, opajongil, aynan shu bizani osvежительlarni, shu Shvetsiyadan olib ketgan osvежительlarni hidi ancha kuchliroq va mazalliroq deyshadi. Bir xayolimga kelganda, sizlarga bitta korobka qilib, konkurs qilib razigrayatsiya qilib yuboraymi, mana shunaqa uyga kerakli narsalarni, masalan, osvежитель, Dav sovunlar, naqadir anu uyga bitavoy narsalardan ishlatadigan, har doim ishlatadigan narsalar, lekin Yevropaning mahsulotini qilib chiqarib yuboraymi, O'zbekiston faqat O'zbekistongilar, O'zbekistonda yashaydiganlar qatnasha oladi-da. Agar sizlarga shu ideya yoqsa, like bosinglar va kommentariyada yozinglar, shunaqa qiling deb. Bo'ldi, uje start berib yubordingizmi?